Voy, haliyam tayyor emasmisan? Bo'la qol. Hozir, hozir. O'zi qatga shoshyapmiz? Borganda bilasan, tezlash. Xo'p. Ochaveraymi, qiziqib ketyapman. Yo'q hali, o'zim aytaman, shoshma. Hozir. Bo'ldimi? Bo'ldi, ochaver. Adasi, nima sababdan? To'yimiz bo'lganiga bugun 5 yil bo'ldi. Voy, esimdan chiqib qopti. Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin kechmayman birdan. Axir senla tirikman ishon, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoningdaman nima bo'lsa ham. Bir paytlar senga va'da bergandim, esingdami? O'rtoq, bu hali beri bitadigan mashina emas. Lekin bitirsam, normalniy pul olaman. O'shanda olib chiqib berarman, iltimos endi. To'g'ri tushunib turgin. Bo'pti, xo'p. Suv ichib olasizmi? Hech narsa esingizdan chiqmadimi? Ha? Esingizda yo'qmi? Nima? Bugun to'yimizga 1 yil bo'ldi. Voy. Esimdan chiqib qoldi. Voy, qanaqa qilib ha? Ey, mana buni ushlab tur. Ol, ol. Voy. Qanaqa qilib esimdan chiqarib qo'ydim ha? Hazilkashsiz-da. Rahmat. Faqat xafa bo'lma. Hozircha qurbim shu gulga yetdi. Lekin va'da beraman. Bir kun kelib, pulim ko'payib ketsa, kattasini olib beraman. O'shanda meni umid chirog'im sen bo'lgan ekansan. Svetga ham pul to'lash kerak. Gazga ham. Ha, bugun o'chdi. Bu ham o'chib qolmasin. Hamma narsa o'chib boryapti. Lekin bir narsa o'chmadi. Nima? Umid. Toki biz ikkalamiz birga yashar ekanmiz, hech qachon umidimiz so'nmaydi. Biz hali hammasini uddalaymiz. Ey, aytgancha, shirinlikdan yeng. O'zing pishirdingmi ishqilib? Albatta. Ulguribsan-da. Mana orzu qilgan hayotimizda yashayapmiz. Endi baxtlimisan? Men oldin ham baxtli bo'lganman. Hozir ham baxtliman. Biz qayerdaligimiz, qay ahvoldaligimiz muhim emas. Muhimi biz birgamiz. Men sen bilan baxtliman. Vafodorim mani ilk bahorim mani fasling qo'msab giryon yuragim faslingga to'ymoq.